Oldu bir kere, kalp uydu sana. Bütün gece seni düşünüyorum yatağımda sanki bir ilaç ya. Gel bana. Gözlerini bir kapat ya. Sizlar, man shunaqa zo'r xitoy kursi topdim. Xitoy kursida nimalarni o'rganasizlar? Eng arzon saytlarda, оптом, Xitoyda o'zidagi оптом saytlardan tovar заказ qilishdi. 2 dollardan 6 dollargacha o'zingizni nomingizga Xitoydan narsa заказ qilsangiz bo'ladi. Kuryerlar bilan ishlay olasizlar. Ular sizlar xohlagan tovaringlarni zavod, fabrikalardan topib, sifatini ko'rib, sizga eng оптом narxda jo'natib berishadi. Xitoyga bormoqchi bo'lsa, 140 dollardan avtobus qilib berishadi. Любой brendinglarni topib berar ekan, xohlasanglar o'zinglarni brendinglar asosida ham tovarlarni chiqarib berishadi. Saytlardan заказ qilishni unuting. O'sha Xitoy saytlar mahsulot oladigan firma, zavodlarni kontaktlari bor. Keyin sizlar bilan ishlaydigan zavodlarni hammasini nomerini beradilar, ishonchli, hammasini vizitkasi bor. Aviakargo 6 dollardan 8 dollargacha 3-4 kunda keladi. Mana Barno G'afurjonovnani kurslarida nimalar bor? Hozir birma-bir sanab beraman. Avtokargo, aviakargo ham bor. Misol uchun, aviakargo 3-5 kunda keladi, uzog'i 8 dollargacha. Kanali bu yoqda o'sha odamlarga tovaringiz chiqib ketdi. Отзыв lar, реально живой отзыв larni qoldirishgan odamlar. Mana kosmetikalar, keyin bu yoqda qanaqa tovarlarni заказ qilsa bo'ladi, qayerdan заказ qilganlari haqida отчет uchetlarini yozib qoldirar ekanlar har doim. Постель lar, mana bunaqa oyoq kiyimlar va mana постель lar вообще yoqdi menga, чётко ekan. Sarpalaga olsa bo'lar ekan, qaranglar. Shularni заказ qilishdi. Mana bu sochiqlarni заказ qilishdi. Bemalol Xitoyga borishdi. Va Versace'ga gap yo'q ekan lekin. Nimaga aynan bu kursda o'qishinglar kerak? Chunki bularda kargo 2 dollardan 6 dollargacha, qolganlarda bo'lsa 10-11 dollar. Xullas, qizlar, menimcha bu kursda hamma o'qishni xohlasa kerak, chunki shuncha imkoniyatlar, shuncha qulayliklar. Sizlar faqatgina bitta yo'l bilan tovar olib kelish emas, balki 4-5 xil yo'l bilan tovar olib kelishni o'rganasizlar. Undan tashqari tovaringlarni olib kelib, sotishni ham o'rganasizlar. Bor. И yana bir narsa aytib o'tib ketaman. Ishlarga 100% javob beradilar. И sizlar bir oy o'qiyotgan paytinglarni o'zidayoq sizlar уже shu hamma o'qiyotganinglarni natijasini undan vaqtliroq ko'rasizlar, chunki zo'r o'rgatadilar. O'quvchilarni полный отзыв lari bor, Telegram kanalda ko'rsanglar bo'ladi. O'quvchilar hammasi natijaga chiqqan, o'zi xohlagan narsalarini, tovarlarni olib keladi. Ishonchli, eng arzon, eng qulay yo'lini Xitoyga borib kelishlarni o'rgatadilar. Undan tashqari WeChat programmasida pul to'lash, sotib olish, uyga заказ qilish, hammasini o'rganasizlar и 30 dan ortiq brendlarni kontaktlari sizlarga. Bu yerda hozir bonus bor. Ya'ni siz tovaringizni qanaqa qilib zo'r sotishingiz mumkinligi haqida sizga o'rgatishadi. Bu professional target yoqishni o'rgatishadi. Ko'pchilik, misol uchun, tovar yig'ib qo'yadi magaziniga, нормально sotishni bilmaydi, yo'l yo'rig'ini bilmaydi. A Barno G'afurjonovnani kurslarida даже o'sha sotish yo'llari ham o'rgatilinadi.